Hurmatli Avtomir 111 подписчиklari, YouTube uchun ko'p vaqtdan beri video ishlamagan ekanmiz. Hozir sizlarga qisqacha bir video ishlab beraman. Hurmatli klientlarimiz, qaranglar, ko'pchilik hozir mashina olgan. Bu чехол larimiz shunday чехол универсальный bo'ladi. Hamma mashina qo'ysa bo'ladi. Misol uchun Gentraga, Toshi bo'lib tushadi, Cheryga qo'ysa bo'ladi. Havolab turibdi hozir ko'pchilik. Keyin esa Tracker, misol uchun Cobalt, eng ko'p sotiladigan Cobalt, misol uchun. Shu mashinalar uchun yana shu чехол lar hammasi zo'r bo'lib tushadi. Hozir bizada 111 xil assortiment bor. O'zingizga ma'qul bo'lganini tanlab, eng kuchli professional ikkidan ustamizga kelib qo'ydirib ketsangizlar bo'ladi. YouTube uchun ko'p vaqtdan beri video ishlamay qo'yibmiz ekan. Hozir yana yukimiz kelgan vaqti Instagramga video ishladik. Shu vaqt orasida yana YouTube uchun ham hozir yana video ishlab beramiz yana. Xullas, чехол bo'yicha уверен bo'lib aytaman. Shu Prestige bo'yicha eng kuchli assortiment 4 yil Avtomir 111 da tashkil etilgan. Sababi biza прямой Xitoydan Toshkentga keladi, katta bazaga kelib tushadi. Katta bazadan прямой esa biza Toshkentdan 4 kilo oldiramiz. Xullas, yana variant ko'p. Qo'ldan kelgancha assortimentlarni ko'paytirib turibmiz. Xohlagan turdagi цвет dan topib beramiz. Sotuvga tayyorlab turibmiz hozir yana, склад ga tayyorlaymiz. Xullas, чехол qidirib yurmanglar. Variant bizada assortiment dim katta ishlangan. Kelasizlar, tezkorlik bilan ishingiz bitib ketadi. Manzil Avtomir 111. Bundan tashqari har kun toza поступление yuklarimiz kelib turibdi. Linoleumlarni ham tikib qo'yibmiz tayyor. Xullas, yana чехол bo'yicha variantlarimiz ko'p. Hozir toza, Xudo xohlasa, sentyabr oyini oxiri uchun toza поступления mizni hozir чехол larni shu yerga yoyamiz. Xullas, hozir bitta ko'pchiliklar shu апельсин цвет moda bo'lib turibdi, keyin yashil цвет moda bo'lib turibdi. Xullas, variant ko'p. O'zingizga yaqqan любой turdagi чехол larni qo'ysangizlar bo'ladi. Bundan tashqari Kardinar. Eng ko'p sotadigan чехол larimizdan birisi Kardinar. Bu Kardinar чехол lar 5 yildan beri sotamiz. Eng premium качество dagi чехол lar hisoblanadi. Xohlasanglar, bundan ham bor. Bundan ham yana ko'p yatib akkak ko'pmiz. Bizada eng katta assortiment именной Cobalt ishlangan. Sababi Cobalt, bilasizlar, trenddagi mashin. Cobalt uchun bemalol kelib, o'zingizga yaqqan xohlagan turdagi чехол larni qo'ydirib kelsangizlar bo'ladi. Manzili shu To'rtko'l Avtomir 111. Bizani kuzatib turinglar, qo'llarimizdan kelgancha video qo'yishda davom etamiz. Hammaga rahmat. Videolarimizga like bosib, подписка bo'lib, kuzatib turinglar. Bizani ham shunda ishlarimizga ozgina bo'lsa ham yordam bergan bo'lasizlar. Hammaga rahmat.